Xitoyni original duvochalari endilikda magazinimizda 50% скидка desam ishonasizlarmi, hurmatli mijozlarimiz, lekin gapim rost. Haqiqatdan ham ko'rib turgan duvochalaringizni, albatta bu narsamiz женский bo'ladi. 300 ming so'mdan sotilgan edi, sizlar uchun naqd 150 ming so'mdan kelaverasizlar, xudo xohlasa, magazinimizga. Sizlarda quruq мужской mi, hayitlikka bir apkalarimizga, singillarimizga zo'r скидка etib bering degan mijozlarimiz uchun ularni inobat olgan holatda hayitlikka bo'lsa bo'lsin, bizani mijozlarimizga bo'lsin degan maqsadda 300 ming so'mdan sotilgan duvochalarni 40% desam ishonasizlarmi? Naqd 50% скидка dan magazinimizdan xarid qilsangizlar bo'ladi. Hurmatli mijozlarimiz, o'tirib bermay videoni maksimal oxirigacha ko'ramiz. Ko'rib turgan duvochalarni yarim pulini berib ketaverasizlar. 150 ming so'mdan, hurmatli mijozlarimiz, 150 ming so'mdan ishonib turibmisizlar. Ketdi. Qaranglar, bu duvochamizdan ham bor. 150 ming so'mdan xohlaganingiz. Ko'rib tursak, расцветка ni. Xitoyniki Salmessin narsalarimiz original hisoblanadi. Assalomu alaykum, magazin 136 obunachilari. Xudo xolasa, bugungi обзор imiz вообще bomba обзор bo'ladi. Bomba yangilik bo'ladi. Hali mini yangilikni hech qaysi sotuvchi sizlarga qilib bermaydi. O'zini davrinda 300 ming so'mdan kam sotilmagan женский duvochalarimizni hayitlik munosabati bilan, xullas, xotin-qizlarimizga, ukalarimizga, singillarimiz uchun naqd ko'rib turgan shu yerda turgan hamma duvocha ham bu yerda turganlarimizni sizlar uchun 150 ming so'mdan, hurmatli mijozlarimiz, kelaverasizlar, xudo xohlasa, magazinimizga. Videoni boshidan sizlarga adresimizni tushuntirib o'tadigan bo'lsam, adresimiz Urganch buyum bozori 3-qator 136 magazin bo'ladi, xudo xohlasa. Bu videoni tez apkalaringizga, singillaringizga tarqatib tashlaymiz, yaqinlarga deysizlarmi? Xullas, hali minin narxda ham premium качество dagi original hisoblanadi, hurmatli mijozlarimiz. Xohlasangizlar, trikoli variantlar deysizmi, shortikli variantlar deysizmi? Qaranglar, bunda брюк o'xshab turadigan variantlaridan ham bor. Xullas, kelaverasizlar magazinimizga. Xitoyni original качество si zo'ri bo'ladi, xudo xohlasa. Ketdi. Bu yerda ko'rib turgan duvochalaringizdan ham bor. Yashil цвет, shortikli varianti. Bunda trikoli varianti. Xullas, magazinga kelib bir gik ko'rish kerak bo'lgani bu narsani. Qaranglar. Mini цвет lardan ham bor. Endi sizlar bu narsaga qaranglar. Trikosi ham oq, usti ham oq. Ketami? Naqd 150 ming so'mdan, hurmatli mijozlarimiz. O'zini davrida 300 ming so'm sotilgan duvochalarimiz 150 ming so'm скидка bahodan ham arzon etib tashladik. Qaranglar, yeng uzunlar ham bor. Yeng uzunlarning pulini so'rangiz, buni pulini. Yeng uzun ham shu baho qo'yib berdik. Qaranglar, ketdi. Bir расцветка miz ham 150 ming so'mdan, hurmatli mijozlarimiz, kelaverasizlar magazinimizga. Ko'rib tursiz, assortiment вообще ko'p. Xullas, ishorasi hammasi 150 ming so'mdan magazinimizdan xarid qilsangizlar bo'ladi. Yeng uzun deysizmi, yeng kalta deysizmi, вообще farq yo'q. Цвет larga qarang. Yozgi цвет duvochalarimiz bo'ladi albatta. Materialına keladigan bo'lsa, XBni eng yupqa materialidan biri hisoblanadi. Доставка bo'yicha bemalol telefon qilaverasizlar. Размер larına keladigan bo'lsak, standart chiqadi. Hammasi 46 dan 50 gacha bemalol to'g'ri keladi. Kelaverasizlar. Agar bilamiz, mana sal bitta bahorga, kuzgi eldimiz sanatoriya deysizlar, dam olishma deysizlar, shunda kiyib beraveradigan yerlari qaranglar. Bizning magazinimizda 250 ming so'mdan boshlanadi. Bu premium качество da чистый original спортивка lar hisoblanadi. Bahorgi, kuzgi спортивный larimiz. Hammasi женский bo'ladi. Ko'rib turibsizlar. Уже biza yozgi mavsum o'tganligimiz sababli женский спортивный larni sal bitta kichaytirib qo'yib qo'yibmiz. Shuning uchun shu bir dona damirda turibdi. Shunday magazinga kirasizlar, kirganda to'g'rida turibdi o'zi. Shu dvokani orqasida. Shitir shitir 150 ming so'm. Kelasiz, olasizlar, ketasizlar. Подростковый dan yoshdagi mijozlarimiz uchun ham bor. Bundan bahosi shu baho urib beraverdik. Asl narxi buniki adashmasam 280 ming so'mga sotilgan eng oxirgi bahosi. Ko'rib tursa, XB bahorgi, kuzgi shitir shitir 150 ming so'mdan kelaverasizlar, xudo xohlasa, magazinimizga. Bu narsani sizlarga xullas tushuntirib beradigan bo'lsam, oxirina yetib bo'lmaydi. Цвет larni qaranglar, bir-biridan qo'shiladi цвет lari. Yo'q ay, цвет larga qarang. Endi bu durusha qaranglar endi. Kelasizlar, shitir shitir 150 ming so'm ketasizlar. Bo'lgani доставка bo'yicha markani telefon qilaverasizlar. 46 dan 50 gacha chiqadi, размер lari standart bo'ladi. Bu ko'rib turgan yeng uzun расцветка laringiz ham 150 ming so'mdan, bularimiz esa 250 ming so'mdan boshlanadi xullas. Bu yerda ko'rib turganlaringizni 480 ming so'mgacha xarid qilsangizlar bo'ladi. Ko'pchilik xotin-qizlarimiz hijobli, shularni inobat olgan holatdan ham qaranglar, hijobli xotin-qizlarimiz uchun ham bunda uzunroq variantlardan ham bor. Kelaverasizlar, xudo xolasa. Bulardan ko'rib bir dona, ikki dona emas, размер lari to'liq. Keyin klientlarimizni xafa etib yuboramiz. Shuning uchun tez videoni ko'rgan iloji boricha magazinimizga kelib, ko'rib turgan расцветка larni xarid qilinglar. Hali mini скидка hech qaysi magazinchi menimcha aytib bermasa kerak. 50% скидка sizlar uchun magazin 136 dan bo'ladi, xudo xolasa. Adresimizga keladigan bo'lsak, hurmatli mijozlarimiz, главный darvozadan kirib kelaverishda birinchi bostirmani tagidan 3-qator degandan chap aylanamiz. Kelaverishda 136 magazin bo'ladi, xudo xolasa. Ko'rib tursa, мужской двойка ning arkasida уже joylashgan женский спортивный двойка larimiz bo'ladi. Hammangizni kutamiz, скидка mizdan unumli foydalanib qolinglar. Narxlari shu-shu. Shitir-shitir 150 ming so'm. Давай.